Voy, siz kim bilan o'zingizni solishtirayotganingizni bilasizmi? Ularni qizi qayoqda-yu, siz qayoqdasiz? Ularni qizi brilliant. Tug'iliboq hamma narsani bilgan. Ovqat pishirishni ham, pishiruv pishirishni ham biladi. Uyga borsangiz, hamma narsa pishirib tashlagan bo'ladi. Uylari toza, ozoda bo'ladi. Bolalarga ham чётко tarbiya berib qo'ygan bo'ladi. Eri shunaqa boshda ko'taradi, qaynonani ham shunaqa boshiga chiqazib o'tkazib qo'ygan, yetti bukilib salom beradi. Siz tarbiyani ularni qizidan o'rganishingiz kerak. Voy. Siz bu bir xatoni, anu bu xatoni bir qildingiz, ikkinchi qilmang. Siz ularni qizi bilan o'zingizni solishtiryapsizmi? Ularni qizi oltin, tilla, brilliant. Siz ular uchun bijuteriyasiz. O'zingizni brilliant bilan solishtiryapsizmi? Voy, ularni qizi qandoki? Unaqa solishtirmang boshqa ularni qizi bilan. Voy.